hop assalomu alaykum hammaga kecha kunda tarqalgan bir video chiqib ketdi shu dorixonalarda qaytimga e, beradigan marmeladlardan ichida jelatin bor cho'chqani e, yog'i bor deb gapirib chiqibdi Biz mana shu Vitagam firmasidan e, murojaat yo'llashga qaror e, qildik bizani mahsulotlarda e, jelatin moddasi yo'q va e, xalqaro halol sertifikatiga ega mana 2022 yil e, mayda oluvdik. Mana e, 5 xil turdagi mahsulotimizga bu halol sertifikati bor xalqaro toifadagi и shuga yarasha muvofiqlik sertifikati сответстmiz bor и sanitariya пиедиологический заключенияmiz ham bor так что bizani mahsulotlarda umuman shubhali moddalar qo'shilmaydi и halol sertifikatiga ega bemalol bizani mahsulotimizga ishonsanglar bo'ladi